Osmanlı imperiyasının kengeyişi, küçeyişi ve yemirilişi. Kiriş sözü. Hazırkı zamanның dastlabki bosqichida Osmanlı imperiyasi Balkan, Anadolu, O'rta Sharq ve Shimoliy Afrikaning nurg'un rayonlarini o'z ichiga olgan keng zaminga hukmronlik qilgan edi. Uning kuchi muhtasham Sultan Sulaymon davrida yuqori pallaga chiqqan. Sulaymonning hukmronligi hamisha Osmanlı imperiyasining harbiy ve medeniyet kabiliyetinin çoqisi deb tanıldı. Sultan Süleyman'ın ölümünden keyinki siyasi ve memuri cihetteki çekiniş karmay, Osmanlı armiyası kudretli güç bulup davamlaşıp, imperiyanın dünya sahnesindeki mühim rolcu ornunu saklap kaldı. 18. asırda Osmanlı harbiy gücü bir kısım rayonlarda bir kadar acizlaşkan bolsa-mu, imperiyanın kimlikini şekillendirdiğin mühim medeniyet terakkiyatları barlık kelgen. Sultan Süleyman ve onundan burunqilarning kengeyiş hareketleri. 16. asırның aldınqı 10 yıllarında Sultan Selim I, Selim Grim deb atıldı ve onun oğlu Sultan Süleyman'ın rehberligida Osmanlı imperiyasının zimini naiti tez kengaydi. Sultan Selim I'ning 1514 yılı Çaldıran urushida g'alaba qozonishi Osmanlı Safavi to'qinishidagi halqılık payt bulup, Sharqiy Anadolu'nun Osmanlı hükümranlığı bo'lishini kapolat qildi. Onun 1517 yılı Mamluklarni bo'ysundirib, Suriye ve Mısır'ni qo'lga keltirishi Osmanlı imperiyasining Arab dunyosidagi muhim rayonlarga bo'lgan kontrolligini mustahkamlab, Osmanlı imperiyasini Avrupa ve O'rta Sharqdagi hukmronlik o'rnida turadigan davlatga aylantirdi. Osmanlı sultanları İslam dünyasının rehberlik o'rniga chiqib, xalifa unvoniga erishganlikdan diniy ve medeniyet huquqiga teng erishdi. Muhtasham Süleyman'ның hukmronligi Osmanlı imperiyasining eng kuchli davrini gavdalantirgan. Uning hukmronligida Osmanlı imperiyasi Yevropaga kengayib, Balkan ve Vengriyada muvaffaqiyatli harakatlarni ilib borgan. 1526 yılı Sultan Süleyman'ın qo'shinlari Muhas urushida Vengriya podshohligini ag'dirib tashlagandan keyin Vengriyaning ko'p qism joylari Osmanlı imperiyasiga qo'shilib olindi. 1529 yılı Osmanlılar Viyanani ishg'ol qilishga tasliq olgan edi. Ularning maqsadiga yetolmaganligi garchi O'rta Yevropaga kengayishning cheklamasini ko'rsatib bergan bo'lsa-mu, biroq Sultan Süleyman'ның harbiy muvaffaqiyati Osmanlı imperiyasining sharqiy janubiy Yevropada necha asr hukmronlik qilishini kapolat qilgan. Mediterranean dengiz rayonida, ya'ni O'rta Yer dengiz rayonida Osmanlı dengiz armiyasi Hayriddin Barbarossa qatorliq muhim generallarının rehberligida dengiz rayonidagi ustunlikni tikladi. 1522 yılı Osmanlı armiyasi Sant John chavandozlarining muhim dengiz qo'rg'ini bo'lgan Rodos orolini ishg'ol qildi. 1529 yılda Aljeriyani bo'ysundirishi Osmanlıning G'arbiy O'rta dengizga bo'lgan kontrolligini texmi mustahkamladi. Gerçi imperiya 1565 yılı Maltani uzun müddet qo'rshav qilib, shaharni chavandozlardan ilib ketolmagan bo'lsa-mu, sharqda dengiz armiyasi Süveyş ve Basra'da deniz armiya bazislarini qurib chiqdi. Bu Osmanlı paraxotlarının Kızıl Deniz ve Paris qo'ltiqi rayonlarini kontrol qilishiga yo'l ochib berdi.
Sultan Sulaymon ko'p muvaffaqiyat qozongan harbiy qo'mondon bo'lib qolmasdan, u yana madaniyat va binokorlikning chin himoyachisi edi. U dаңlıq binokor Mimar Sinanni nihoyat obdan qo'llagan edi. Sinanning nadir asarlarining biri bo'lgan İstanbul'daki Sulaymaniye Mescidi Osmanlı binokorlik muvaffaqiyatlarının simvollik belgisi ve gühri deb tonulup gelmekte. Sinanning Sulaymon davrida havola qilingan qurilishları imperiyaning haybisini, shundaqla Sultan Sulaymonning musulmon dunyosining rahbari bo'lish sifati bilan ma'naviy huquqini gavdalantirish uchun loyihalangan edi. Osmanlı imperiyasining muqimligi va Sultan Sulaymondan keyingi chekinishi. 1566-yili Sulaymonning vafot bo'lishi Osmanlı imperiyasining burilish nuqtasi bo'lib qolgan. Uning varislari imperiyaning ko'p qism zimini va harbiy kuchini saqlab qolgan bo'lsa-mu, davlatning ishki qurilmasida jiddiylik alomatlari ko'rinishga boshlagan edi. 1571-yildagi Lepanto urushida Osmanlı dengiz armiyasining mag'lub bo'lishi garchi uzun muddatlik strategik oqibatni keltirib chiqmagan bo'lsa-mu, Hristiyan birlashma kuchining Osmanlı dengiz armiyasining O'rta dengizdagi hukmronligiga bergan simbollik zarbi deb qaraldi. Osmanlılar nihoyat tezla asliga kelib, ziminini davomli kengaytirdi. Osmanlılar shu yili Siprosni ishg'ol qildi. 1574-yilga kelganda Tunisni Habsburgdan qaytirib oldi. Sharqda Osmanlı imperiyasi harbiy yurishlarni davomlashtirib, az to'la muvaffaqiyatlarga erishgan. 1635-yili Osmanlılar Armeniyadagi Yerevonni ishg'ol qildi. 1638-yili Bag'dodni Parislardan tortib elib, imperiyaning Mesopotamiyaga hukmronlik qilishini qo'lga keltirdi. Qanday bo'lmasin, 17-asrning oxirlariga kelganda imperiya tashqi va ichki besimlarga duchor bo'lgan edi. 1683-yili Osmanlılar cho'ng vazir Qari Mustafaning rahbarligida Viyanani eng oxir qitim ishg'ol qilmoqchi bo'lgan edi. Ammo Qo'rshav mag'lubiyat bilan oxirlashgan. Bu Osmanlılarning Yevropadan chekinishning boshlaganligidan derak berdi. Chunki Habsburg va Yevropadagi boshqa davlatlar Osmanlı ziminining manfaatiga qarshi turishga boshlagan edi. İchki jihatdan imperiya unumlik va birtutash boshqarishda kunsiri kuchayotgan xristianlarga duch kelgan bo'lib, sultonning huquqiy o'rda amaldorlari bo'libmi kuchlik haram va Osmanlı armiyasining tayanch kuchi bo'lgan Jenisarlar tarafidan kunsiri ojizlashib ketgan edi. 17-asrning oxirlariga kelganda Jenisarlar chirik va tarafsiz kuchga aylanib, islohotga qarshi turadigan bo'lib, doim degudek o'rda suiqasd qilmishlarga aralashadi. Sultan İbrahim bir davrida ko'rinarlik tuvan nuqtani boshdan kechirdi. Ular doim degudek Sultan İbrahimni Sarang Sultan deb ataydi. Uning tartibsiz qoidalari sultanning imperiyani boshqarishdagi huquqining tuvanlayotganligini gavdlantirdi. Qanday bo'lmasin, cho'ng vazirlarning ko'p roli oilasi 17-asrning o'ttirlarida jamiyat tartibini qisqa muddatli bo'lsa-mu asliga keltirdi. Ko'p roli vazirlari muhim ma'muriy va harbiy islohotlarni yo'lga qo'yib, imperiyaning ma'lum darajadagi muqimligini asliga keltirdi.
Ularning tirishchanligi garchi qisqa muddat muvaffaqiyatga erishtirgan bo'lsa-mu, ammo Yevropaning kuchayishi va keng ko'p millatlik imperiyani boshqarish xirisi oldida imperiyaning tadrijiy holda yemirilishini to'sayolmay qolgan. 18. asrdagi Osmanlı imperiyasi. 18. asr Osmanlılar uchun ham kriz, ham madaniyat gullangan mazgil bo'lgan. Harbiy hisobda imperiya Habsburg va Rossiyaning bisimiga duch kelgan. Bu asrning oxiriga kelganda Osmanlılar Vengriya va Transilvaniyaning ko'p qism joylarini Habsburgga tortirib qo'ygan. Qora dengizning shimolidagi yerlarni Rossiyaga utirib qo'ydi. Bu Yevropadagi zaminning chekinishidan derak berdi. Sharqda 1722-yili Safaviylar sulolasining yemirilishi İran chegarasida xotirjamsizlik ilib kelgan. Ammo Osmanlılar Sharq va Janub chegarasida harbiy harakatni saqlab qolgan. Yuqorqi o'ngishsizliklar yuz bergan bo'lsa-mu, 18. asrda Osmanlı imperiyasi ichida bo'libmi Sultan Ahmed III davrida yuksak madaniyat gullanish davri barliqqa kelgan. Lala davri deb atiladigan bu davr hashamatchilik, go'zal san'at va esil binokorlikqa maftun bo'lish bilan xarakterlangan. Sultan va uning ordisi san'atni himoya qiluvchi sifati bilan dunyoga tonilgan. Shu davrda hashamatlik, buyuk ordu saroylar va nurg'unlagan ommaviy qurilishlar silingan. Ahmed III bir bibliofil bo'lib, uning hukmronligi Osmanlı adabiyoti va ilm-fanning gullanganligiga shohid bo'ldi. Gerçi Lala davri 1730-yili yuz bergan Patrona Xilil qo'zg'oloni bilan tuyuqsiz oxirlashgan bo'lsa-mu, ammo uning zo'r ta'siri imperiyaning madaniyat aslimisida mangulik saqlab qolindi. 19. asrning beshida Osmanlı imperiyasi yanada O'rta Sharq va Sharqiy Janubiy Yevropadagi asosli kuch edi. Ammo uning kengayish sur'ati to'xtab, hukmronlik qilish kunlari o'tib ketgan edi. Osmanlı imperiyasi kun siri kuchayotgan Yevropa jahongirligining tahdidiga duch kelgan taqdirdami, o'zining zamin butunligini saqlab qolish uchun diplomatik va strategik ittifoqdoshlarga tayinishga boshladi. Shundaqdimi, beshiga duch kelgan nurg'un qiyinchiliklarga qaramay, Osmanlı imperiyasi yanada madaniyat va siyosiy kuch sifatida davom surib, kontrol qilgan rayonlarning zamonaviy tarixini shakllantirishda muhim rol o'ynagan.